Menga kelayotgan mijozlar faqatgina bitta kasallik bilan murojaat qilishmaydi. Kosmetologiya deganda общий hammasi kiradi. Kojasida bo'lgan muammolar. Ya'ni, mana bularda hozir menga kelgan muammolarni aytib o'tdim. Ugri, yuzlari qurib ketgan, dog' tushgan, ajin tushgan. Hozir men bularning yuzlariga men kosmetologman, men lab yuzi qilib qo'yaman, lekin ugrizni ketkiza olmayman deb jo'natib yubora olmayman. Kelgan menga mijozni, yuzlarini men bitta kelganlarda hammasini bartaraf qilib chiqarib yuborishim kerak. Ya'ni ugriga ham davolashim kerak, ajinga ham davolashim kerak, dog'iga ham davolashim kerak va orada lab qildirgilari kelib qoldi. Lablariga ham ozgina vitamin berib, chiroyli formaga keltirib qo'yamiz. Yuzlarning shakli yoqmayapti. Misol uchun, podborodnik yuzlarda mana shu iyak sohasini chiqarmoqchilar, unga ham yechim topamiz. Ya'ni kosmetolog deganda hammasiga yechim topish kerak. U hech qanaqa kosmetologiya deganda faqatgina men hozir yotqizib olib turib, chiska qilib qo'yaman deb bo'ldi, men sizni yuzingizni boshqa narsa qila olmayman deb chiqarib yuborsam, unda men professional kosmetolog bo'lmayman. Va sizlarga ham shu narsani tavsiya qilaman. Shunaqa kosmetologlarga bormasligingizni so'rab qolaman. Nima uchun? Hozir men bu yoqda kosmetolog bilan yomonlashmas. Juda ham ko'p muammo buzdirib kelganda yuzi.